Bismillahir rohmanir rohim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Anas bloger kanalining hurmatli obunachilari, bizni muntazam ravishda kuzatib borayotgan aka-ukalar, birodarlar, YouTube ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Mana shunday gigant, yirik sovliq ishqibozlari. Akalar, xudo xolasa yakshanba bugun qayga borsam bo'ladi degan akalarimizga Namangan viloyati, Namangan tumani Tepaqo'rg'ondan Jobirxon akamizni mini emas, katta qo'ralarga yetib kelganimiz. Bularning ma'lumotlarini to'liq videoda oxirida ko'rsin. Jobirxonni olamiz. Jobirxon, tuzukmisiz? Anas bloger kanalining asar obunachilar. Mazangiz yaxshimi? Qo'ylarni zo'ridan olib kelib qo'yibsiz. Bizga qo'ylarni yoshidan olib kelib qo'ydik. Ilk partiya sovlig'imiz bor obunachilarimizga. Inshaalloh puli ham zo'r bo'ladi. Videoni oxirigacha ko'rib turishsin. Mana hurmatli obunachilar, videoni oxirigacha ko'rib, bittadan like bosib, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna tugmachani bosib turasizlar. Xudo xolasa narxi ham o'ta yengil bo'ladi debdilar. Katta partiya kelibdi. Jobirxon, bular qachon yetib keldi? Bularni 2 kun bo'ldi Anasxon. Aha. Bular xudo xohlasa charchoqlar chiqdi, yeb ichishlarini ko'rdik, sinaldi. Yana sinovini berasiz yeb ichishiga. Bir hafta yeb ichishiga sinovini beramiz. Aha. Endi bittaligisini aytaymi buni avvalo. Ayting. Yoshida hamma narsada. Hop, yoshida. Yoshi 2 tish, 4 tish, birinchi, ikkinchi qoringa asosan. Asosan 2 tish, 4 tish. Asosan. Ichida bitta, ikkita 6 tish bo'lishi mumkin. Hop, Telegramda yozsa tishigacha ko'rsatib, hali qilib tashlab beraverasiz. Video qilib tashlab beriladi. Mana hurmatli obunachilar, 2 tish, 4 tish. 10 ta men 10 yil bola olib, chiroyli qilib boqib yurmoqchiman degan akalarimizga, obunachilarga misol uchun tavsiya qilamiz. Bosa turing, toza yiqilmasin, ehtiyot bo'ling, ehtiyot bo'ling. Oddiy mashq qilib qo'yib, ko'rsataman obunachilarga. Mana hurmatli obunachilar, yelini ham ko'ringlarchi. Xotirjam ko'rsating, mana oddiy bu xunukda yashab, prosta juni xunuk xolos buni. Bo'ldi, tushundim. Mana hurmatli obunachilar, xudo xolasa kimdirlar misol uchun buni ichidan olib 1200 dollar, 1000 dollar qilib narx qo'yishyapti. Bizda unaqa narx yo'q. Optim narxmi? Optim narx chiroyli. Ha, yana bir gap, Rasman. Ha. Tishini ko'rsatib o'tgan vaqtimiz chegaralanganligi chegaralanganligi uchun. Ha, tishini ham ko'rsataman. Bitta ikkita o'sha bir boshda o'sha Tishini ham ko'rsataveramiz, lekin bittama-bitta ko'rsatib o'tamiz. Ha, Telegramda yozsin. Ko'rsatsin. Qatib yo'q, qarang. Hurmatli obunachilar, 4 tish, 4-chisini hali chiqarmagan. Shundan chetdan sanagacha dollarlik qo'zilar. Inshaalloh hurmatli obunachilar mana. Kimdirlar 1000 dollar, 1200 dollar deb qo'yapti, mashalloh. Menga ham nasib qilsin, otalaringga 1000 rahmat deb like bosib ketgan akalarimizni uyda kamida 20 tadan mana shunaqa gegan sovliqlar nasib qilsin, ilohim. Hurmatli obunachilar, mana mashalloh, buni yuzlarini qarang, oq yuzlaridan menga mana shunaqangi sovliqlarni uyimda 10 ta, 15 ta, 20 ta boqmoqchiman degan akalarimizga xudo xolasa tavsiya qilaman. Bo'ylari qanaqa bo'ladi? Bo'ylar 80 plus. 80 plus. Bu 90 plusga o'xshaydi, Jobirxon. 80 plusga olishaversin. 80 plusga olishaverasiz. 80 u xohlang o'lchab oling. 80 dan minusi unida qimillamay qolaveradi. Eng arzoni faqat Anas bloger kanalida bo'ladi. Videoni oxirigacha ko'rib tursin, narx arzonlardan ham yana bor xudo xolasa. Hop, narxini aytmadik bularni hammasini. Narxini aytmoqchi bularda 26 tasini bir joyga bir joyga aytaman, taqalganini aytaman. Ha, bitta savdo qiling, menga o'xshab bitta gapiring. Bitta gapiraman. Kanalimizda yangiman bilasiz. 6 million 100 ming so'mdan Toshkentgacha bo'ladi. 6 million 100 mingdan. Samarqandgacha qilamiz 6 million 200 ming so'mdan. Jobirbek, lekin bor-u, men sizni hozir 7 million so'm desangiz kerak deb turgandim bu qo'ylarga. Bizda arzon bo'ladi deganmiz. Boshida videomiz boshida aytib turibman, videoni oxirigacha ko'ring. 6 million 100 ming so'mdan. 6 million 100 ming so'mdan Toshkentgacha dastavkasi bizni bo'ynimizda. Hop, Samarqandgacha. 26 tani bu olsa, mabodo 2 ga bo'lib olishaman desa ham ketaveradi. Mabodo tanlab olsa, bitta ikkita tanlab olsa, tanlab olaman desa 6,5 million so'm. 6,5 milliondan hurmatli obunachilar mana oq yuzli, oq quloqli variantda 6,5 dan tanlab oling. 6 million 100 ming so'mdan optimiga oling. Men sizga tavsiya qilaman. Men dangal gapiradigan bo'laman-da, dangal gapiradigan Anas blogerman. Chuchumuch qo'ylarni ham tavsiya qilaman demayman. Lekin bu qo'ylarda hurmatli obunachilar, men sizlarga tavsiya qilaman. Oling, baraka topasiz. Payg'ambarimiz ham bekorga qo'y boqmaganlar. 4 ta tuyoq, bitta kallada albatta baraka bor. Barakani oling, baraka topasiz. Bu birinchi partiyamiz ha? Birinchi partiyamiz. Ikkinchi partiyani olib chiqamiz ha? Mana hurmatli obunachilar, ikkinchi partiyamizga soni nechta bo'ladi? Soni 8 dona, ana son. Soni 8 dona. Ularning tishlari, yoshlari qanaqa? Ular Tishlar ikki tishdan 4 tish, 6 tishgacha. Eng uzog'i bo'lsa ichida bir erkakning 6 tishi bor. Mashalloh. Buni qo'zi ekazak tug'adi shekilli buni. Ha? Inshaalloh tug'sin. Og'a odam maza qilsin. Mana akalar, xudo xohlasa 7 tami, 8, 7 ta? 8 tami? 8. Ha, 7 ta ekan. Men adashyapmanmi, adashyapmanmi hayron bo'libdi. Ikkinchi partiyamizga 7 ta. Bularni ham bo'ylari 80 plyushga olishaverasizlar, 80 dan pasti o'rnida qoladi. Aybi hurmatli obunachilar, taralmagan. Bu dalavach, dalada yurgan tikan bosib. Buni tikanni misol uchun biz ham vaqt bilamiz. Tikanni shunday tarab siypasangiz ustiga darrov 100 ming so'm, 200 ming so'm qo'shiladi. Bizda optim narxmi? Optim keladi. Ustiga yumalasa biz ham sразу sotamiz, hurmatli obunachilar. Ikkinchi partiyamizga soni 7 dona. Narxi bular Jobirxon bir joyga ayting, narxini kelishtirib ayting. Narxini aytaymi? Shunda video chiqsin, 7 ga qo'y, yetmay qoladan qilib narx ayting. 5 million 800 ming so'mdan nima deysan, Rason? 300 ming so'mdan mana bu qo'ylarni arzonlashtirib qo'ydim. Arzonligi rost. Yana 100 mingdan o'tib berasiz. 5 million 700 ming so'mdan 7 tasini olganga 5 million 700 ming so'mdan qarang. Toshkentgacha dastavkasini ham bесплатно qilib berasiz. Kanalda yangimiz. Siz uchun, shu obunachilaringiz uchun 5 million 700 ming so'mdan Toshkentgacha dastavkasi meni bo'ynimda. He, bor baraka. 5 million 700 ming so'mdan 7 tasini olganga Toshkentgacha dastavka bесплатно aloqa chiqarasizlar. Bunaqa narx faqat Anas bloger kanali bo'ladi. Kanalni yo'qotmaslik uchun like-ni mixlab qo'ring jigar. Hop, bormi yana tugadimi? Rason, bugunga bol qo'chqorlarimiz bor, endi qo'chqorlarimiz. Qo'chqorlarni ham qo'ying. Meni kanalimda sira sotiladi inshaalloh. Qo'chqorlarni ham qo'yamiz mana. Qo'chqorlarni qo'yamiz. Mana hurmatli obunachilar, qo'chqor so'ragan akalarimizga eshikka olib chiqqani biz ham erinda shayda video qilib qoldik. Rason, 7 dona qo'chqor zo'ri bor. 7 dona qo'chqor zo'ri. Oq yuz. Buni chista arashan shekilli bunisi, Jobirxon. Kichkinani qarang, Rason, qulog'i ham. Yuzini ko'rasiz, yuzini qarang. Ham o'ta kelishgan. Bo'ylari 85 pil. Mana shuni o'zi necha pulga beradi Jobirxon? O'zini buni addenni bo'lsa 10 millionga beraman. Addenni. Yo'q. Siz kanalimda yangisiz arzon chiqaryapsiz. 10 million demang. 7 million, 3 million uchun 7 million deng. Dastavkasini bесплатно qilib bering. Yo'q, 7 deng. Odamlar buni 1000 ga 2000 ga sotyapti. To'g'ri, 1000 ga 2000 ga sotyapti. Siz 7 millionga agar foyda qilsangiz, bering. Obunachilar xursand bo'lsin, bo'lsa obunachilarga bo'lsin. 7 million. 7 millionga mana shu qo'ydi obunachilaringizga. Barakasini bersin. Hurmatli obunachilar, 7 million so'mga tavsiya qilaman, lekin mana shu arashan. Qolgan qo'yni ko'rsatib qo'ying, qolgani 5,5 milliondan 5 tasi. 5 tasi 5 million 500 ming so'mdan hurmatli obunachilar mana. Bashara nima deyapti? Men 2 tish, 4 tishman deyapti shekilli. Qo'zi. Qo'zi hali mana. Mana aydan bitta Mana qo'ydi, qarang, qo'zi hali. Hurmatli obunachilar, aloqa chiqasiz. Lekin aybga burilmaysizlar, eshikda yaxshi ko'rsatilmadim. Aybga burilmaysizlar, hurmatli obunachilar. Kanalga obuna bo'lmaganlar obuna tugmachasini bosib, like mixlab, Anasxon otangga rahmat, gaziga bos denglar, sizlarga yaxshi-yaxshi videolarni chiqarishga yana harakat qilaman.